nima deymiz, istedodli san'atkor. O'zbekiston san'atini, O'zbekiston qo'shiqchilik san'atini, opera san'atini dunyo sahnalarida bayrog'imizni baland ko'tarib ijro etib kelayotgan o'z muxlislariga ega bo'lgan O'zbekiston xalq artisti Ramz Usmonovni taklif etganmiz. Kutib olamiz. Ramz aka, keldilarmi? Keling, assalomu alaykum. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Keling, aytaman. Assalomu alaykum. Sayroq, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qachon yopsizlarmi? Xush kelibsiz aka. Shu vaqt bo'ling. Siz Ramz aka ko'rsam kayfiyatim ko'tarilarmi ya? Men ham mana shu assalomu alaykum yegizim har doim kayfiyatim ko'tariladi. Sababiki, haqiqatdan bir Sayroq opa, mana hozir sizlarning suhbatlaringizni eshitdim. Nima desam ekan, bir ertalabdan odam o'ziga energiya oldi. Bugungi kunim xudo xohlasa ishxonada ham juda yaxshi o'tadi. Shu Sayroq opamni she'rlarini men yoshligimdan qo'limga olib o'qiganman-da. O'sha Jizzaxda bolaligimizdan orzu qilganman. O'sha Sayroq opam oldin Jizzaxda yashardi, yoqda. Men ham o'sha 7-o'rta maktabda o'qiganimda she'rlar qo'limga tushganda shu inson bilan bir ko'rishishim kerak. Endi o'sha paytda men baribir o'zbekcha o'zbek ashulalarini ijro qilib yurganman. Har doim bilasizman, she'rni shunday qo'lga olgandan she'r tayyorda bir ashulada shunday qo'lga olishingiz bilan hech bir qiynalmaysiz-da. Kuy bilan tug'ilganda endi bilasizki, hozir shoirlarimiz juda ko'p, lekin baribir Sayroq opa o'xshab yozadiganlar baribir buni tan olish kerak. Sayroq opa, bu sizni oldingizda yoningizda o'tirganim uchun emas, yoki sizni qo'shig'ingizda ashula qilganim uchun emas, lekin haqiqatdan o'sha Alloh bir shunaqangi kunni nasib qilgan ekan, shu yoshligimda orzu qilgan narsalarimni siz bilan ko'rishtirib, mana sizni ashulalaringizni ijro qildik. Allohga ming shukr, xalqimizga juda ham bir ajoyib yoqdi degan umiddaman. O'sha ashulamiz yaxshi ashula chiqdi. Endi juda katta bir davlatni birinchi raqamli operani baromiga qo'yib kuylaydigan insondan bu gaplarni eshitish. Sayroq opa juda bir ta'sirchan, juda ham bir ko'ngilchan inson ekanlar-da. To'g'ri. Boyadan beri suhbatda o'sha she'r o'qiyaptilarmi yo savolimizga javob berib bir gapiryaptilarmi chiroyli qilib, hozir yig'lab yuboradilar deb turibman-da. Sayroq opamning gaplarini eshitib, to'g'risi men yig'lab oldim. Sababi she'rlarni juda ham o'sha ajoyib o'qidi. Ayniqsa boyagi o'sha ustoz san'atkor Mahmudjon Azimov she'rlari, Amir Temurga aytdi. O'sha o'zim ham she'rdan keyin ta'sirlandim, to'g'ri. Bilasizmi, Sohib Qur'on 27 ta davlatni idora qilgan, lekin yuragida armoni bo'lgan, ona mehriga to'ymagan edi. Albatta, o'shani. O'zim ham yig'laganman. Juda ajoyib. Juda ta'sirli bo'ldi. She'rlaringiz bir-biridan go'zal, o'sha. Lekin bilasizmi, vatan haqida ashulalarimiz juda ko'p. Lekin o'sha Sayroq opamni yorug' tonglar, o'sha O'zbekiston haqida yozilgan she'rni namoyon qilganimizdan keyin, qo'limga tushgandan keyin Bahrullo aka Lutfullayev buni hamma biladi. Juda ham bir ajoyib o'zini bir yo'liga ega bo'lgan ham san'atkor, ham o'sha bastakor, ham o'shalarga qilib o'sha kishi bilan birgalikda, lekin juda ham tezlikda biz o'sha ashulani tayyorladik. Lekin men o'yladimki, qanaqa bo'lar ekan bu jarayonda. 2 kun ketdi adashmasam, Sayroq opa, to'g'rimi? 2 kun ketdi. Sayroq opamdan bugun she'rni olgan bo'lsam, bugun ishxonamizda dars qildik, repetitsiya qildik Bahrullo aka bilan. Ertaga yozuvga 3-chi kuni o'shanga Jizzaxda klipda klip olib albatta shunaqa bo'ldi, juda qanoqmadi. Bahrullo aka ham juda ham bir berildi. Qolaversa men o'zimdan bir narsalar qo'shdim, lekin juda ham ajoyib ashula chiqdi. Lekin agar eshitib ko'rsalaringiz, lekin ishtiyoq uyg'ondi. Faqat bitta taklif bor, Sayroq opam she'ri boshlaversalar. Albatta. Ana undan keyin davom ettirsangiz qanday bo'lar ekan? Bo'ladi. Xuddi shu she'rinimi, shuni imkoni bo'lsa agar. O'sha bu she'r men balkim she'r uncha chiroyli chiqmagandir, lekin ajoyib kompozitor, ajoyib hofizni qo'lida bir boshqacha. Yorug' tonglar sirg'a taqqan nahorlarda, saxiy quyosh nur ulashgan saharlarda, bu diyorning muqaddas pok bo'ylari bor mamalarim taqqan asl tumorlarda, dunyoga zeb bergan sadarayxon o'zing, O'zbekiston o'zing, O'zbekiston o'zing. Men buni endi yo'q, to'xtab turing. Hozir she'rni eshitdik. Aha, endi ashulasini eshitamiz. Ashulasini? Yo, ashulasini hali katta sahnaga taklif etamiz. Biroz keyroq eshitamiz. Ha, bo'ldi. Unaqa ma'rifat shoshqaloqlik qildi-da. Mana vaqt eshitgim keldi ashulani. Haqiqatan eshitgim kelib qoldi, to'g'risi. Boya Sayroq opam bilan bir qulog'imga chalinib qoldiki, bir yaxshi she'r tayyorlab kelganman dedilar.
Bana şu şiir eşitsek şundan göre hazır. Hala koşukça vaktimiz var. Peki Sayır opamdan kanca şiir eşitsek hem fakat yine zavklanar ikimiz. Hakikaten şuna kadar sakinlik var. Odamı tinçlendirip, kana kadar bir yakşı bir keyfiyat berar ikansız. Ruhiyatını pozlar ikansız. O şairlerini bilesin mi? Kana kadar bir uzunu alamı, uzunu ruhiyatı, uzunu bir tabiatı boladı. Ben hama cahide bir yapma tekrarlayman. Bükem Ramzcan'ın biladılar. O'zbekistondan tashqarida O'zbekiston yo'q, vatandan tashqarida vatan yo'q. Biz faqat shu yurtga kerakmiz. Hozirgi islohotlar bizni shoirlarni, onalarni, buvilarni yuragi orqali o'tadi-da. Har kuni bitta yangilik. Bu hammasi ma'naviy, ma'rifiy bolalarning ko'ngliga, tafakkuriga yetib boradi. O'qib beray, uni. Eshitam. Jonim vatan, ona jonim, duolaring qo'llaydi. Duolaring bilan bergan Dünyaların kollaydı, bağrın küçüp hak yasavi, kubraların kollaydı, 72 tamırımda, dermanımsan can vatan. Ulug'bekning uyg'oq ruhi bo'lib porlar yulduzlar, Biruniyning mash'alidek so'nmas kecha kunduzlar, chang solganda iskandarlar, qutaybalar, chingizlar, yovdan g'olib chiqqan ko'ksi. Kalkanım sen, can vatan, kinaminden sözün aytti. Ney sahip kıranlar, söz mülküge haykel koygen, Ali Şirdey sultanlar, Mirza Babur fıganıge, çıdalmay hindistanlar, gâh-ı mağrib, gâh-ı maşrık, tamanım sen, can vatan, arzuların taptadı kay, közü açık basırlar, upkesini savuk urgen, çulpan, Osman nasırlar, batuların, Fıtratların bilen kitgen neysirler, arvahları halıkan uz, giryanım sen, can vatan. Ni ummansan dünyalarge, cevahiru dur birgen, ni asmansan mavalarını yer kıratıp nur birgen, cehan ilmu zakasıge, ali tefekkur birgen, peygamberler tüzgen hadis, Kur'anım sen, can vatan. Kızindirmen, tarif izlep, canı küyük, Olmasdin har divoring yug'ishdingdan mangoliklar taralsin burgut o'g'lim rayhon qizim bir kuningga yarasin nabiramga aytgan allam dastonimsan jon vatan farzandlaring xato bo'lmay qatoringda nor bo'lsin ilmu urfon osmonida lochin bo'lsin Sar bulsun, vatan mining degan yarlık, mangu iftihar bulsun, bassam yirim, baksam yaruğ, asmanım sen, can vatan. O'zbekiston, naming aytsam, boshdan oyoq titrar can, mehr o'zing, qadr o'zing, o'zing namus va iymon, davr keldi bir fayziyob, har bir kuni shodimon, suyub aytdim, suygan baytim, Turanım sen, can vatan, can dey baktım, can tamırım, cehanım sen, can vatan. Mana bu qarsangiz siz uchun va sher uchun va sherni ijrosi uchun sherni ham juda chiroyli ijro etib berdingiz. Endi hozir o'sha qo'shiqqa va ko'rsatuvimiz yakuniga yaqinlashib kelyapmiz, Sayyor opa. Suhbatimiz juda ham chiroyli bo'lyapti. Ramzan aka, sizga ham rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Hali nima deydani ko'rsatuvimizda sizni bajaradigan vazifangiz oldinda turibdi. Buni muxlislar ham kutishyapti. Hozir bir rolikni tomosha qilamiz. Undan keyin suhbat davom ettiramiz. Yoruk
Ya rahmat. Ramzdan keling. Ochig'i bugün ko'rsatuvimiz boshqacha bo'ldi, Ma'rifat. Boshqacha kayfiyatda. Sizga ham shunaqa tuyulyaptimi? Shunaqa tuyulyapti, to'g'risi. Haqiqatan ham boshqacha kayfiyat, boshqacha ruhiyat. Shu vatan farzandi ekanligimizdan g'ururlanib ketdim, to'g'risi bugun. Buning uchun suhbatdoshlarimizga, mehmonlarimizga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham xotirjamlik, tansihatlik, sog'liq tilaymiz. Umringiz uzoq bo'lib, ijoddan charchamasdan. Bu albatta nima deydi? Agar bu insonlar ijod qilmasa, bu xato bo'ladi. Bu muxlislarimiz uchun ham kerak bularning ijodiy namunalari. Ayniqsa hozir mana menimcha hozirgi she'rni ham Ramzdan aka oldilar. Bu she'r meniki bo'ldi. Musiqasi bilan. Balki u ham o'pinga solinib chiroyli qo'shib olganda taklif qilarmiz studiyamizga. Yana o'shanda suhbat qurarmiz. Hozircha minnatdorchilik bildiramiz. Rahmatlar, rahmatlarimizni aytamiz. Sog' bo'linglar. Teletomoshabinlarimizga esa yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun ko'rsatuvdan o'ylaymizki, xuddi bizga o'xshagan bir qalb-qalbdan, qalbning tub-tubidan bir chiroyli kayfiyatga ega bo'lishdi. Mana shu kayfiyat har doim sizlarga yorug' hamroq bo'lsin deymiz. Yanagi dasturlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling deymiz. Salomat bo'ling, ko'rishguncha. Xayr azizlar.